Bolalar, mana sizlarga hozir bir narsa ko'rsataman, lekin video yarim. Man videoni yarimidan boshlab qo'yibman. Ana bu yerga ikkita TNT qo'yamiz, bu yerga ham bitta qo'yamiz. Keyin рычаг qo'yamiz ustiga, keyin bu yerga рычаг qo'yamiz kelib. Keyin ustiga kelib qo'yib chiqamiz hammasiga. Bu yerga ham. Короче, bitta o'rtada bo'lgan tashqari hammasiga qo'yib chiqamiz. Biladiganlar bilsa bo'ladi, bormi? Hali attiga 99% odam bolalar qaraydi. 99% odam obuna bo'lmasdan kuzatar ekan. 1% odam kanalimga obuna bo'lib kuzatar ekan. 80 mingta odam ko'ribdi kanalimni, lekin bittasi ham obuna bo'lmagan. Hamma подписка m hozir.